Assalomu alaykum. Innovatsion rivojlanish vazirligida har hafta ilmiy tadqiqot ishlari natijalari, ilmiy ishlanmalar, innovatsion mahsulotlar ko'rgazmalari tashkil etilmoqda. Bu hafta vazirligimizda avtosanoat va mashinasozlik ko'rgazmasi tashkil etildi. Bir haftadan beri bu yerda ko'rgazmadan tashqari olimlar, professor, o'qituvchilar taqdimotlarini ham o'tkazmoqdalar. Demak, mana shu haftalik haqida sizga ma'lumot beramiz. Uzat sanoatni rivojlantirish yo'nalishida faqat deylik yengil avtomobillar emas, balki maxsus xizmat transportlari. Masalan, yo'lga chiqqaningizda suv xo'jaligi, qishloq xo'jaligi yoki tibbiyot sohasidagi maxsus avtomobillarni ham ichini yangilash yoki o'zini maxsus uskunalar bilan joylashtirish maqsadida uzat sanoatda juda katta ishlar olib borilyapti. Tadbir doirasida mana hozir ko'rishingizlar mumkin, Uzavto sanoat hamkorligida o'tkazilyapti. Tadbir doirasida biz shuni ko'rishimiz mumkinki, qishloq xo'jaligi mashinasozligini sohada rivojlantirish uchun bugungi kunda olimlarimizga bo'lgan talab yuqoriligini sezishimiz mumkin. U ko'rib o'tgan barcha loyihalarimiz shuni ko'rsatadiki, sohada ancha ilm-fan bilan birgalikda integratsiyasi uzilib qolgan. Buni jadallashtirish maqsadida hozir mana har bitta loyihani ko'rib chiqdik. Har bitta loyiha bilan tizimli bir ishlab chiqamiz va o'zimizni aynan bugungi kundagi korxonalarimizdagi mavjud muammolarni yo'naltirgan holatda O'zbekiston qishloq xo'jaligi mashinasozligini rivojlantirish uchun zarur bo'lgan loyihalarni tanlab olib turib, ularni qo'llab-quvvatlab birgalikda hamkorlikda ishlab chiqarishga tayyormiz, harakat qilamiz.